Testda o'quvchilarni chalg'ituvchi savollardan. Savollar chalg'itishi shundan iboratki, ushqash. Bu yerda savol o'zgaradi, lekin tasvir o'zgarmaydi. Birinchi savol. Asosiy yo'lni ikkinchi darajali yo'l bilan kesishuvni ko'rsating deydi. Bu yerda mana bu belgimiz, birinchi belgimiz. Mana asosiy yo'l, ikkinchi darajali yo'l bilan kesishuv. Ikkinchi savol. Asosiy yo'lni ikkinchi darajali yo'l bilan tutashuvini ko'rsating deyapti. Mana asosiy yo'l qalin chizig'imiz tutashyapti. Uchinchi savol. Teng ahamiyatli yo'llar kesishuvini ko'rsating. Mana ana bu belgimiz. Bu belgimiz ogohlantiruvchi yo'l belgilariga taalluqli belgimiz. Keyingi savolimiz. Shu tasvirdan ogohlantiruvchi yo'l belgilariga taalluqli bo'lgan belgilarni ko'rsating. Mana ana bu 4-chi. Ikki tomonlama harakatlanish va teng ahamiyatli yo'llarni kesishuv belgilari ogohlantiruvchi yo'l belgilariga taalluqli. Bu yuqoridagi 3 ta belgimiz esa imtiyoz yo'l belgilariga taalluqli.